Nimalar yatyapsiz o'g'lim? Zina. Zina. Zina yasayapsizmi? Aya, nima ovqat yeysizlar? Nima pishiramiz bugun? Nima yeymiz o'g'lim? Kepsi. Kepsi yeymiz. Kepsi? Kepsi men bilmayman, qanaqa bo'ladi? Bitta popkornni idishida o'shagan bo'ladi. Popkorn idishiga tovuqni pishirib solamizmi? Ha. Aya, siz bilasizmi? Bo'lmasa bilmasam o'rgatib turasizlar, pishirib beraman. Bismillah rahman rahim. Thank you.
Ayo. Kelinglar tayyor bo'ldi. Muhammad Ali. Qani aya bitta tatinchi qanaqa ekan? Bismillah rahman. Soğustan yiyem tek gizli bir. Ben üstüden soğuz kılıyorum. Bismillah rahman rahim. Sochni bo'pti-ku, ha? Ham yoqimli, ham mazali.